Davlat dasturi asosida Qashqadaryo viloyati Koson tumanining qishloq joylarida qurilgan 38 ta arzon uyning 5 tasi hokimlik mulozimlariga tegdi. Bu haqda Ozodlikka arzon uy ro'yxatiga kiritilmagan kosonliklardan biri ma'lum qildi. Koson tumani hokimi Ozodlikka hokimlik mulozimlariga arzon uy berilgani haqidagi iddaoni inkor qildi. Ammo kosonlik deputat hokimlik mulozimlari ro'yxatida borligini shaxsan ko'rganini Ozodlikka aytdi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Qashqadaryo viloyati Koson tumanidagi Qorabayir MFA'ning Nasaf massivida, Boyg'undi MFA'ning Boyg'undi 2 massivida 38 ta arzon narxdagi uy-joy 2017 yildan buyon qurilmoqda va ularning bir qismi foydalanishga topshirilgan. Arzon uy olish ro'yxatiga kiritilmagan ismi sir qolishini so'ragan kosonlik nogironlardan birining iddao qilishicha, uyga haqiqiy muhtoj qanchadan qancha oilalar qolib, bu uylarning 5 tasini hokimlik mulozimlari va ularning yaqin qarindoshlari olgan. Mana sizga bir ro'yxat jo'natyapman. Bu ro'yxatdagi bir ayol tuman hokimligi bosh hisobchisining singlisi. Uning oilasi kam ta'minlanganlardan emas. O'ziga to'q oila. Bundan tashqari yana 4 ta uyni hokimlik mulozimlari o'zlariga olishgan. Lekin ularning kim ekanligini bilmayman, dedi kosonlik nogiron. U o'z so'ziga isbot sifatida Ozodlikka ro'yxat ham yo'lladi. Ozodlik surishtiruv jarayonida uylarning kimlarga tekkanini monitoring qilgan xalq deputatlari Koson tuman kengashining deputatlaridan biri bilan bog'landi. Hozircha ismi sir qolishini so'ragan deputat arzon uy joylarining 4 tasini hokimlik mulozimlari o'zlariga olganligini tasdiqladi. Mana birinchisi tuman hokimining yordamchisi Sherali Jo'rayev. Bu yigit nimaga muhtoj? Ana sizga savol. Agar hokim yordamchisi muhtoj desak, kulgili bo'ladi. Qolaversa bu yigit kosonlik emas. Yoki ikkinchisi tuman hokimligi obodonlashtirish boshqarmasi boshlig'i. U nimaga muhtoj? Bir emas, ikkita o'g'liga uy olib beryapti. Yoki obodonlashtirish boshqarmasining bosh muhandisi nimaga muhtoj? U ham uy olganlar ro'yxatida turibdi. Xullas, 38 ta uyning 5 tasini hokimlik mulozimlari o'zlariga yoki yaqin qarindoshlari nomiga olgan. Nahotki 265 ming aholi yashaydigan tumanda 38 ta kam ta'minlangan oila chiqmasa, dedi deputat. Koson tumani hokimining yordamchisi Sherali Jo'rayev Ozodlik bilan suhbatda kam ta'minlangan oilalarga atab qurilgan uyni olganini inkor qilmadi, lekin bu ishlardan bexabarligini aytdi. Xabarim yo'q aka menda. Uy olmagansizlar demak, arzon uy joylardan. Degan Sherali Jo'rayev aloqani uzib qo'ydi. Koson tumani hokimi Baxtiyor Rajabov arzon uy joylar hokimlik mulozimlariga berilgani haqidagi xabarni inkor qildi. Bu arzon uylar faqatgina kam ta'minlangan oilalarga beriladi. Hech qanaqangi boshqa mansabdor odamlarga berilmaydi. Bunaqangi har qanaqangi ahmoqona xabarlarni bundan keltimiz. Bunaqangi narsani menga telefon qilmang. Yo'q, bizda spiskasi bor-da, axir kopiya qilib jo'natish mumkin emas unaqa bo'lishi. Bittasi u yordamchingiz ekan, Sherali. Yerda jonajon O'zbekiston uchun ishlaydimmi? Dedi tuman hokimi Baxtiyor Rajabov.